Sparklarni ko'ryapsizmi? O'zi hech qancha Spark yo'q. 2020-yil navbatdagi Spark ko'ring. Hattoki oldi faralari ham akalar mana bunday glazno qilingan, polni u ichkarilarigadir. Undan tashqari Ramon oblisovkalari va avtomobilda motorni sustenerlarini ko'ring. I orqada 222 banan fara, orqadan o'taman desam tor, pastida difuzor yubkalari bor. Aka bu qancha puli borga variantga beriladi? 2500. 2500. Siz musofir yurtlarda yuribsiz. O'z yurtingizdagi sizni sog'inib, intiqib kutayotgan yaqinlaringizni bizning internet magazinimizdagi hadiya va sovg'alar bilan xursand qiling. Ota-onangiz va yaqinlaringiz uchun islomiy sovg'alar, joy namozlar, tasbih va mushkambar, ajoyib bo'lgan guldastalar mavjud. Ushbu mahsulotlarni bizdan xarid qilib, yaqinlaringiz va oila a'zolaringizni ajoyib holatda tabriklash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Agar sizga ushbu xizmatlarimiz ma'qul kelsa, ekranda ko'rib turgan nomerlarimizga Telegram yoki WhatsApp orqali murojaat qiling. Chet eldan to'lov qilish imkoniyatlari ham bor. Bizning xizmatlarimiz O'zbekistonning barcha nuqtalari bo'ylab amalga oshiriladi. Nurgan, xo'p, qardonlar. Davom etamiz. Yo'q ekan, bir arzonroq Sparklardan bo'lsa ham taqdim etavering degan akalarimiz bor edi. Ham qo'yishibdi. Qiynalib ham o'tirmaysiz, akalar. Bo'ldi, gap yo'q. Bu nechinchi yil o'zi? 2017-yil qora avtomat garovka. I akalar, avtomobil tayyor variantga ham beriladi. Bu aka kraskasi qanday o'zi buni? Kraska ham toza. Yurganichi? 160 000 yurgan. Ushbu Sparkimiz bo'layapti. 3ta detalida petnochalar bor ekan. I orqada qardonlar mana 222 banan farasi bilan. 3000gachi. Chiqib qolamizmi? 3300 qilib beriladi. Bu nima desam, Andijon, Namangan, Farg'ona, Qo'qonmi yo faqat Qo'qon Farg'onagami? Qo'qonda o'zimi? Qolganlariga ham bering aka. Sof savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidkalar e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynida soqolingizni chiqarmoqchimisiz? 1 oy mobaynida 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynida 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligisi muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishi bilan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi. Hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metrocha dastlabki qilib yetkazganimiz, boshqa shaharlarga cheres pochta orqali yetkazganimiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazganimiz. Bo'lgan, xo'p, qardonlar. Davom etamiz. Yo'q ekan, bir arzonroq Sparklardan bo'lsa ham taqdim etavering degan akalarimiz bor edi. 2017-yil 169 000 yurgan navbatdagi va boshidagi agar Spark ko'ringlar, sustenasini mana holati. Ko'ryapsizmi? Xo'p, va avtomobilimizni motoriga kelsak, mana motorlarning sustenasi. Bu tarafda ABS, konditsioner, metan, yakila mana akkumulyatorlarni ham sustenasi va avtomobil katta motor, Toshkent motorda. Bu ikki kraskasi qanaqa? 3ta detalda petno, ketchib o'tmaydi. 3ta detalda petno bor, ha? Xo'p. Bundan tashqari 4ta kelib kichkina Mercedes'ga balonlari va tevada shoxlari bor, shumkalari bilan 169 000 probeg. Salon demaklar, polni, Mercedes-deflektor, rul, video registrator, mejigar pul qo'yilgan i mexanika pozitsiya. Mana. Yaxshi. 2017 169 000 probeg, ikkinchi pozitsiya mexanika. Ushbu Sparkimiz bo'layapti. 3ta detalida petnochalar bor ekan. I orqada qardonlar mana 222 banan farasi bilan. Xo'p, Qo'qon mashina bozorida qanaqa ekan Spark narxlari deganlarga срочно taqdim etib tashlayasizlar. Mana temir metal zapaskalari ham diskasi bilan turibdi. Mana endi buni narx qiziq. Qancha so'rayotgan? Mana ortida, yonidan ko'rinasiz. Xo'p. Aka, mashinani o'tkazib olishdan boshqa nima rasxati bor aka? Boshqa rasxati bor. Nima da olasiz? Xo'p, narxchi buni. 6600 dan tushib beradi. 6600 dollar kam bor, 2017 169 000 yurgan. Faqat naqdmi yo variant barter bank? Naqdga. Naqdga. Telefon nomer 91lik 686 2673. Aka rahmat, bozoringizni bersin. Qolgan batafsil ma'lumotni o'z bilan gaplashing, balki sizga bank ham qilib beradi. Endi yana ham dorisi taqdim etaveramiz. Qani, egalari ruxsat bersa faqat like bosib kommentariyda fikringizni qoldiring. Xo'p, o'rtoqlar, navbatdagi Spark ko'ring endi. Mana akalar, yillarni pastroq, arzonrog'ini ko'rsatadiganlarga 2014 130 000 probeg. Xo'p, 4ta diski, tevada shox, Ramon oblisovka, mashinada o'zi 14ligini bildirmayapti, to'g'risi. Mana mana shu turgan holatida. Mana sustenasi. Kraskasini hali so'rab ulgurmadim. Mana yerga amerikanka yopishtirilibdi. 4ta balon.
Ne çıkan bu 15 ekan yana. Yaxshi. Aka eshiklari shu. Mashina polni ya shunkasi. Yaxshi. Mana mashina minishga tayyor deyilyapti. Mexanika korobka. Dog'onasi hech qanaqa rasxod yo'q. Kraskasi qanaqa edi? Tagi ham oq, o'zi ham oq, parosta asjit bo'lgan xolos bezak aka. Bo'ldi. Bo'ldi abi, mana akalar. Endi mana shu keladigan bo'lsa, motor dishlari, orqa bagajlarning ichlari akalar, polni o'zini holatda deyapti. Paysasi bir Toshkent motor 2014-yil. Xo'p. Mana motor haydovchi deshoq deyapti aka, faqat minadigan odam kerak deyapti. Endi men ham bular aytgan gaplarni aytyapman. I mana ortidan ko'rinishi. Mana. Yaxshi. Xo'p. Aka narxini qancha so'rayapsiz buni? 5.5 deyapti. 2014-yil 5500 dollar kam bor. Tashi polni asjit bo'lgan. Bir yuzi 30 ming yurgan. Faqat naqdmi? Naqdga aka. Yo, bank, barter, variant. Yo, bank bu Toshkent viloyati bank bermaydi. Aha. Bank ham qilib beraveramiz, boshqa mashina qo'yish kerak-da menga. Ha, tushunarli. Aforma qilsa-chi? Aforma qilsa o'zim nomimda generalda 1 yil haydadim, 2 yil genga gendan gen surovga bor, 2 yil genam berilaveradi. Berilaveradi xolasa. Lekin xolasa aforma qilib olsin, dokumentni bir marta qilib berasiz. Xo'p, buni so'rashdimi? 48 qilishyapti, naqd pulga. Naqd pulga 48 qilishyapti. Telefon nomeringiz? 91lik 146 34 94. Aka rahmat, bozoringizni bersin. Mana akalar bermaganini ham, kraskasini ham, pulni asjit deyaptimi? Aka yetib yetta bor deb qo'ysa bo'lavorardi, lekin unatdimadi. Gap yo'q, tanogani ham. Xo'p, dog'ingizga qiziq qildi. Mana aloqa chiqinglar 48 ga 2014. Biz darsni davom etaveramiz. Mashinaqa bo'lsa zo'rda. Tayyor yozib ham qo'yishibdi. Qiynalib ham o'tirmaysiz akalar. Bo'ldi, gap yo'q. Bu nechinchi yil o'zi? 2017-yil qora avtomat korobka. I akalar, avtomobil tayyor, variantga ham beriladi. Boyaki kraskasi qanday o'zi buni? Kraska ham toza. Yurganichi. 160 ming yurgan. Kraskalari toza. To'tta zavodskoy diskka yumshoq balon qo'yilgan, Cherokee'dan. Xo'sh. Bundan tashqari avtomobilimiz saloniga mana akalar. Voy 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 voy, 166 ming yurgan. Xo'p, avtomat korobka, torpedalarimiz sostenasi, zadniy vid desam, akalar, pulni bu monitor ekan. Undan tashqari, mezigal pultlari va salonlarning orqa holatlari mana akalar. Qo'yib bo'lmagan, chim tashab qo'yilibdi. I tayyor variantga ham berilar. Mana. Xo'p, i orqada 222 bananfara, orqadan o'taman desam, tor, pastida difuzor yubkalari bor. Aka, bu qancha puli borga variantga beriladi? 3500. 3500. 3000 gachi. Chiqib qolami? 3300 qilib beradi. 3300 qilib beradi. Bu nima desam, Andijon, Namangan, Farg'ona, Qo'qonmi yo faqat Qo'qon, Farg'onagami? Qo'qon. Qo'qonda o'zimi? Qolganlariga ham bering aka. Oymoymi? Oymoyiga. Xo'p, telefon nomer shu. Bu naqqa sotiladimi, sotilmaydimi? Yo'q. Naqqa sotilmaydi. Mana akalar, 91lik 784-07-07 raqamiga aloqaga chiqasiz. Qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasiz. Kraskalari toza. Xo'p, qiziqqanlarga to'rt yumshoq balonlari ham bor. I 3300 dollar eng kamida puli borga variantga beriladi. Qanchaga do'r aka? 3.5. Yo'q. Vaqti, muddati 6 oy, 1 yil. Berish muddatimi? Ha. 1 yilga beraverasiz. Yashin aka. Mana akalar, mana shunaqamlar, to'g'risi aloqada. Bemalol telefon qilib, faqat omadli xaritadan deb qo'yishlardan chiqmasin. Aka rahmat. Xo'p, biz darsni davom etamiz. Boshqa yana Spark kerak bizga. Sparklar kamga o'xshab qolibdi qandaydir bozorda. Topish qiyinroq bo'lyapti. Yaxshi. Xo'p, qardonlar, mana Sparklarni ko'ryapsizmi? O'zi hech qancha Spark yo'q. 2020-yil navbatdagi Spark ko'ring. Hattoki oldi faralari ham akalar mana bunday glazdan qilingan, polni u ichkarilarigadir. Undan tashqari Ramon Ablisovkalari va avtomobilda motorni sostenalarini ko'ring. Xo'p, albatta endi 2020-yil katta motor, ABS, konditsioner, metan, akalar pultlarga do'r ustanovka qilinibdi. Buni motor haydovchi qanaqa? Motor haydovchi yaxshi, kraskasichi? Petno bor ikkita. Ikkita petnosi bor. To'rtta zavodskoy diskada archi yumshoq balon qo'yilgan. Yurganichi? 260 ming yurgan kelamatlarda glansvi. Ko'ring, ko'ring. Gap yo'q, nikellari bilan. Chiroyli minilgan ekan, ha? Polni mers deflektor, Pioneer magnitofon, Center Zamoy avtomobilda.
U kujinni chixollari poli bo'lmagan, resinka tashlab qo'yilibdi, mexanika paysa. Yaxshi. Tomi qoraytirilgan ekan mana. Laminat qilingan. Orqada 222 bananfari, pastida defizor yubkalari bor. Dokument qana bo'ladi buni? Aformatmi generalni? Farqi yo'q dokumentiga. Temir metan emas. Xo'p, endi buni narxini ayting. 2020. Xo'p, $7,500 kam bor. Ikkita detalda petnosi bor. Dokumentdan xudosi xijolatli joy yo'q ekan. Faqat naqd pulmi? Yo, bank. Bank ham bo'lavera. Yetmasa, nomingizni o'tkazib beraverasiz. Xo'p, telefon nomeringiz. 77-258-08-65. Raqamiga aloqaga chiqing va qolgan batafsil ma'lumotni mana o'zidan olaverasizlar. Olasiz, minasiz. Olasiz naqd pul, olasiz mana yetmasa bankga beraveramiz deya. Mana. Rahmat. Biz darsni davom etaveramiz. Spark so'raganlar yana. Qapiyo aka, xo'p, qardonlar, davom etamiz. Navbatdagi Sparkni ko'ringlar. Xo'p, paysasi 3 deyilyapti. Mana mexanika so'raganlarga 2018-yil, lekin mashina 4 deb turibdi tashidan. Mana akalar, kraskalari ham top-toza, dog'i ham yo'q deyapti. Xo'p, avtomobilda zavodskoy diskka, undan tashqari to'tta yumshoq balon qo'yilgan, tevada shoxlari bor va xo'p, shuncha qilinmagan saloniga kelsak, mana akalar, sustenani qarang. Kraskasini tozaladi, menga shet yetadi. Xo'p, kaltini ochadigan bo'lsam. Xo'p, probegi uni necha degin endi, bilmay qoldimda shuni. Mana akalar, tarpedalarni holati, sidinalarda chexoli, mashina poli bo'lmagan, 3D tashlab qo'yilibdi. Xo'p, 3-chi paysa deganimga sabab bakovlar akalar knopkada boshqariladi. Xo'p, va aka uzuni yevana ortidan ko'rinishi. 2018-yil. Kraskas toza, to'tta yumshoq balon, tevada shoxlari bor, 3-chi paysa zapaskasi, diskasi bilan. Yaxshi. Mana tomlarining holati mashinani. Eng oldidan ham ko'rinishi. Yana bir bora. Aka motorlarni ham taqdim etib beringlar bir yo'la. Mana avtomobilning motorining holati akalar. Bu tarafta ABS, konditsioner, metan sunovka bo'lgan, dolkir akkumulyatorlarda. Motor hadoylarda aka, kraskalarda umuman hech qanaqa joyda ishi yo'q deyapti. Xo'p, 2018-yil. Aka narxini qancha dedingiz? $7,700 kami bor. Faqat naqd pulmi? Barter bank imkoniyatlari bor. Telefon nomeringiz? 91-lik. 124. 40-20. Yurgani qancha edi? 185 000. Aka rahmat, bozoringizni bersin. Mana akalar, qiziqqanlar aloqaga chiqinglar. Qolgan batafsil ma'lumotni o'zidan olasizlar. 2018-yil 185 000 yurgan edi. $7,700 kam bor deya. Xo'p, 3-chi paysa teng bo'lik gazlari bilan albatta. Xo'p, biz darsni davom etaveramiz. Xo'p, qardonlar, Spark shixozlariga navbatdagi bo'ldagi, navbatdagi Sparkimiz 2012-yil. To'tta Aveo diskka, archa balon, kraskasi. U yer bu yerida kraskalarini bor deyapti mana akalar. 2012 Kares motor, akkumulyatori, bu tomonda konditsioneri, gazi. Endi bularda abis bo'lmagan ekan bu yilda. Xo'p, motorlarni ham ko'rib turibsizlar. Kares motor bilan Toshkent motorda akalar otkichida asosan farq qiladi. Mana balonlari. Xo'p, keyin avtomat korobka teng bo'lgan avtomobil. Oldi tomon oyna elektronni, yevro paysa bo'lyapti shunda. Xo'p, tevada video registratori, avtomat korobkasi, torpedalarimiz holati, polik rezinkasi bilan. Aka, yurganini qancha buni? 157 000. Oppa, 2012, 157 000 probeg, petnolari bor deyapti. Tayyor yevro paysa avtomat. 65 tali temir metanlari bor. Mana. Mana aka, temir metan. Yaxshi. Aka, dokument qana bo'ladi buni? Xohlaganiga ketaveradi. Narxchi? $6,300 kami bor. Faqat naqdmi? 12. Faqat naqdmi? Bugun so'rashgandir aka. Yo'q, so'rashgandim. Bo'lmadi, hali. Xo'p, telefon nomer. 91-lik. Xo'p. 154. Aha. 1500. Raqamlarga aloqaga chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zidan olasizlar aka. Bozoringizni bersin. Xo'p, akalar, yana birinta arzonrog'i chiqib qolgan bo'lsa, ko'rsataman. Ha, lekin o'zi Sparklar ancha kamlik qilyapti. Bozor qilyapsizmi? Asosan
Spark qatori desangiz, Cobalt bo'yapti, Cobalt qatori desangiz, Spark ham bor-da. Xo'p, qardonlar, davom etaveramiz. Navbatdagi Sparkimiz 2017 kraskalari toza. Yo, 2018 bu? 18 dedingizmi? 18. Kraskalari toza, 217 ming yurganda ekanchi. Mana avtomobilimizni Xo'p, bakoyda ekan mana bitta ko'ryapsizmi? Nakilenka bu Yevropaysaniki. Pakilena injektorli metan stanovka qo'yilgan. Xo'p, bu tarafta ABS, konditsioner, yangi akkumulyator. Xo'p, shundan tashqari laboylar ham qizigan variantdan chiqqanidan ekan. Xo'p, 3-paysa diski, yumshoq balon, tevada shoxi, bakoyda akalar pavrotni bor. 217 ming yurgan, 2018-yil avtomat korobka. I avtomat korobkani abagrefi bor variantidan. Mana akalar, 217 ming probek, Magicar pult, abagref knopka i avtomat korobka. Yaxshi. Yaxshi. Va orqada akalar 222 fara, xo'p, defizor yubkalari bor, sensor datchiklari buni yana ustiga ustak. Akamiz lepas tushib ketdi, xafa bo'lmasin. Temir metani bor mana. Xo'p, ana endi buni. Xo'p. Aka, dokument qana bular? Gem berilaveradimi? Bu 18 akami, orqada sensor datchiklari ham bor ekan. Eksportga chiqqan variantdan ekan-da. Narxchi? 7900 dollar. 7900 dollar kami bor. Faqat naqdmi? Yo, variant barter bank. Barterlari bor. Barterlari bor. Bank ham bor, lekin nasiya savdo bo'lmaydi. Xo'p, telefon nomer? 95-lik. 3-2 90-00. 222-90-00 raqamlariga aloqa chaqirasizlar. Aka Rahmat. Mana akalar, u start stoplar ham qo'yilgan. Yaxshi. Mana mag'da ham sparklar bor. Xo'p, bu tomonda o'sha qomal akalar, imkon darajasida oldim. Kommentariyada fikringizni qoldirib, bitta-bitta layklar bosib qo'yaverasizlar. Kamchiliklarga uzr so'raymiz albatta. Endi Damazlarga o'tamiz. Mana Cobalt oldi, Spark oldik, Damaz olamiz, keyin sotilganlarni olamiz. Xudo xohlasa ertaga Namangan Norm mashinasi bozoridan qolganini taqdim etamiz. O Tracker mana. Aka sotildimi bu? Nechinchi yil qanchaga bo'ldi? Rahmat aka, 2019 12500 dollarga sotilibdi mana. Tracker 2. Tracker 1. 12500 bo'libdi. 2019 mi dedi? Ha?